Eng katta tavakkal umuman tavakkal qilmaslikda. Tavakkal qilish kerak. Shunda yo yutadi, yo aksi bo'ladi. Sirli masalliqni o'zi yo'q. Qarib ketibsiz. Umr oqandan yo deyishadi. Kimga yoqmasa o'zlari o'zgarsinlar, sen emas. Manmanlik halokatlarning birinchi sababchisi bo'ladi. Tasodifan bo'lmaydi. Senga ishonmayman. Kechqisi yo'q. Asosiysi o'zingga ishon. Xato qilish bizga xos. Kechirish esa ilohiy. Hamma gap o'zingda. Ko'piklarmish. Keraksiz temir uyumlarida. Hayot har doim sen o'ylagandek bo'lmaydi. O'tmish bilan yashamaslik kerak. Chunki o'tgan ishni qaytarib bo'lmaydi. Meni bir do'stim bu haqida juda yaxshi gap aytgandi. Foydasiz temir tersak. Odamni unishlariga qarab qilish kerak. Hozirgi qaroring seni ayni damda kim bo'lishingni belgilab beradi.